2021 yil yakunlanishiga ham bir necha kunlar qoldi. Bu yil O'zbekiston tashqi siyosati uchun muhim, aytish mumkinki qaynoq yil bo'ldi. O'zbekiston dunyo davlatlari bilan xalqaro munosabatlarini kengaytirdi. Ayniqsa qo'shnilarimiz bilan o'zaro aloqalarimiz yanada mustahkamlandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev pandemiya bo'lishiga qaramasdan Qozog'iston, Janubiy Koreya kabi qator mamlakatlarga davlat tashriflari bilan bordi. O'z navbatida qator mamlakatlarning rahbarlarini Toshkentda qabul qildi. Bir so'z bilan aytganda, rasmiy Toshkentning xalqaro maydondagi obro'si, imidji, siyosiy imidji yanada mustahkamlandi. Bunda albatta xorijiy mamlakatlarning O'zbekistondagi oliy vakillar, ya'ni elchilarning alohida o'rni bor. Bugun 27 dekabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyevga 4 mamlakat Vengriya, Latviya, Fransiya va Saudiya Arabistoni podshohligining mamlakatimizga tayinlangan yangi elchilari ishonch yorliqlarini topshirdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Tantanali marosimda Prezident Shavkat Mirziyoyev Latviya elchisi Reinis Trokša. Венгрия елшісі Дзюла Ковач. Франция елшісі Орелі Буше. Saudiya Arabistoni podshohligi elchisi Yusuf al-Utaybiydan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Davlatimiz rahbari ularni mamlakatimizda diplomatik missiyasini boshlagani bilan samimiy tabrikladi. O'zbekiston xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan konstruktiv muloqotni rivojlantirish, o'zaro manfaatli sheriklikni kengaytirishga muhim ahamiyat qaratayotgani ta'kidlandi. Prezidentimiz O'zbekiston demokratik yangilanishlar yo'lida qat'iy ekanini qayd etdi. O'zbekistonni 2030 yilga borib aholi daromadlari o'rtacha ko'rsatkichdan yuqori bo'lgan mamlakatga aylantirish asosiy vazifa sifatida belgilangan. Shu maqsadda bozor islohotlarini chuqurlashtirish, yangi ish o'rinlarini yaratish, xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash, xorijiy investitsiya va texnologiyalarni keng jalb etishga katta e'tibor qaratilmoqda. Xalqaro maydonda pragmatik va chuqur o'ylangan tashqi siyosat va iqtisodiy diplomatiyani bundan buyon ham ishchil davom ettiramiz. Markaziy Osiyodagi barcha qo'shni davlatlar bilan yaxshi qo'shnichilik, o'zaro do'stlik va strategik sheriklik aloqalarini yanada mustahkamlab boramiz. Asosiy hamkorlarimiz bo'lgan Rossiya, Xitoy, AQSh, shuningdek Yevropa, Janubiy Osiyo va Osiyo Tinch okeani mintaqasi, arab musulmon davlatlari bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqamiz. Biz dunyoga, dunyo esa bizga ochiq bo'lish kerak. Biz ayni shunday yondashuvni bugungi taraqqiyotning asosiy talabi sifatida ko'ramiz. Prezident yangi tayinlangan elchilar vakillik qilayotgan mamlakatlar bilan keng ko'lamli va uzoq muddatli hamkorlikning istiqbollariga to'xtalib o'tdi. Latviya O'zbekistonning Yevropadagi ishonchli va muhim sherigi. Uzoq yillardan buyon mamlakatimizning Boltiq va Skandinaviya bozorlariga chiqishda ko'maklashib kelmoqda. Latviya xalqaro tashkilotlar va Yevropa ittifoqi doirasida mamlakatimizni doimo qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Shu bilan birga hamkorlikni rivojlantirish uchun hali ishga solinmagan katta imkoniyatlar mavjud. Ikki mamlakat o'rtasidagi savdo munosabatlarining salohiyatidan samarali foydalanish, transport, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika,
to'qimachilik sanoati, turizm sohalarida qo'shma loyiha va dasturlarni faol ilgari surish zarurligi ta'kidlandi. Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanning mart oyidagi O'zbekistonga tashrifi o'zaro hamkorlikni strategik sheriklik darajasiga ko'tardi. So'nggi yillarda o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 2 barobarga oshdi. Vengriyaning yetakchi kompaniyalari bilan qo'shma loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Hududlararo hamkorlik mexanizmi yaratildi. Qishloq xo'jaligi, chorvachilik, mashinasozlik, farmatsevtika, logistika, turizm kabi muhim sohalarda hamkorlikni kengaytirish zarurligi qayd etildi. Fransiya ulkan xalqaro nufuz va iqtisodiy salohiyati yuqori davlat. Fransiya O'zbekistonning Yevropa ittifoqidagi muhim sheriklaridan biri. O'zbekistonda Fransiya kompaniyalari bilan birgalikda qator o'zaro manfaatli loyihalar amalga oshirilmoqda. Birgina Jizzax viloyatidagi Renault avtomobillarini ishlab chiqarish loyihasi bunga yorqin misol bo'la oladi. Yurtimiz innovatsiya, qishloq xo'jaligi, aviasozlik, tog'kon sanoati, tibbiyot, ta'lim va turizm sohalarida istiqbolli loyihalarni birgalikda amalga oshirish, madaniy gumanitar aloqalarni kengaytirishda manfaatdor ekanligi ta'kidlandi. Qayd etilgandek, 2022 yilda Luvr muzeyida O'zbekiston madaniy merosiga bag'ishlangan ko'rgazma o'tkaziladi. Saudiya Arabistoni nafaqat arab musulmon olamida, balki butun dunyoda katta nufuzga va moliyaviy iqtisodiy salohiyatga ega davlat, O'zbekistonning muhim hamkori. Prezidentimiz mamlakatimiz hududlarida Saudiyaning Aqua Power kompaniyasi bilan hamkorlikda energetika sohasida yirik loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Yurtimizda ijtimoiy iqtisodiy salohiyatni amalga oshirishga Saudiya taraqqiyot jamg'armasi ham salmoqli moliyaviy ko'mak ko'rsatib kelmoqda. Ikki tomonlama savdo iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirish, Saudiya kompaniyalari bilan yangi loyihalarni ilgari surish muhim ekani ta'kidlandi. Sizlarning yurtimizdagi sharafli faoliyatingiz unutilmas tarixiy va jo'shqin davr yangi O'zbekistonni barpo etish pallasiga to'g'ri kelmoqda. Bu ijobiy jarayonlarda siz qadrli elchilar ham munosib ishtirok etasiz hamda do'stona aloqalarimizni kengaytirishga bor kuch g'ayratingizni safarbar qilasiz deb ishonaman. O'zaro munosabatlarimizda yangi o'sish nuqtalarini izlab topish, xalqlarimizni bir-biriga yaqinlashtirishda elchilik kasbining o'rni va salmog'ini hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi. Sizlardan yanada tashabbuskor bo'lishni, barcha hududlarimizga chiqib qo'shimcha imkoniyatlar eshigini ochishingizni kutib qolaman. Qanday tashabbuslar bo'lsa, qanday rahbarlar bilan uchrash bo'lsa, biz albatta hamma sharoitlarni yaratamiz. Hamkasblaringiz bilan umumiy manfaatlarimizning chuqur anglab, hamjihatlikda ishlash orqali salmoqli natijalarni qo'lga kiritishingizga aminman. Tashqi ishlar vazirligi, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi davlatlaringizdagi elchilarimiz bilan yangi bir yo'nalish qilib, bir yillik yo'l xaritasini kelishib olsangiz, men o'ylayman, ishimizda natija yuqori bo'ladi va bizda hamma maqsadlarimizga muvofiq bo'ladi. Prezident administratsiyasidan tortib barcha vazirlik va idoralar rahbarlari, tuman va shahar hokimlarigacha sizlarning faoliyatlaringizning samarali tashkil etish zarur shart-sharoitlar yaratib berishi va kerakli yordamni ko'rsatish uchun alohida topshiriq berganman. Hurmatli elchilar, so'zimning yakunida sizlarni shaxsan o'z nomimdan, ko'p millatli xalqimiz nomidan kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Barchangizga mustahkam salomatlik, oilaviy baxt-saodat, mas'uliyatli faoliyatingizda katta yutuqlar tilayman. У меня огромная честь, да, сегодня вручить доверительные грамоты вашему президенту. Президентингизге ишончорлугуна топшириш мен учун катта шараф. Ўзбекистон билан Латвия ўртасида ананавий дўстлик алоқалари йўлга қўйилган. Сўнги йилларда мамлакатингиз катта ривожланиш йўлини босиб ўтди. Ижобий натижалар нафақат Ўзбекистонга, балки бутун Марказий Осиё минтақасига таъсир қилмоқда. Президентингиз бошлаган ислоҳотлар янги имкониятлар очмоқда. Латвия бизнесининг Ўзбекистонга қизиқиши ортиб боряётганлигини кўряпмиз. Ҳамкорлик учун янги соҳалар очилмоқда. Шу билан бирга ananaviy hamkorlik yo'nalishlari ham rivojlanmoqda. Latviya islohotlar raqamlashtirish jarayonlarida o'z tajribasi va ekspertizasi bilan bo'lishishga har doim tayyor. Yevropa ittifoqi bozorlarida O'zbekiston eksporti potensialini yaxshilashda, standartlashtirish, sertifikatsiyalash masalalarida o'z yordamini ayamaydi. Xullas, hamkorlik uchun yo'nalishlar ko'p. Yaxshi natijalarga erishish uchun biz shu yerdamiz. Fransiya O'zbekistonda turli sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlaydi. Biz bu islohotlarga hamkorlik orqali yordam beramiz. Ya'ni texnik yordam, kasbiy tayyorgarlik va yuqori sifatli ta'lim orqali. Buni fransuz kompaniyalar orqali ham amalga oshiramiz. O'zbekistonda Fransiyaning ko'plab yirik kompaniyalari faoliyat yuritayotganidan xabaringiz bor. Ularning barchasi O'zbekistonning yanada rivojlanishi va muvaffaqiyati uchun zarurdir. Qolaversa, men xalqlarimiz o'rtasidagi aloqalarni yanada rivojlantirishga tayyorman. Pandemiya bu aloqalarni to'xtatib qo'ydi. Turizmni rivojlantirish juda muhim. Albatta, O'zbekiston
O'zbekistonda bunday rivojlanish uchun ajoyib imkoniyatlar mavjud. Bundan tashqari, Fransiya va O'zbekiston o'rtasidagi o'zaro ishonchni yanada mustahkamlashni istardim. Bu siyosiy sohaga ham tegishli. Mintaqadagi barqarorlik va xavfsizlik haqida gap ketganda, bizda juda yaxshi siyosiy muloqot yo'lga qo'yilgan. Kelgusi yil O'zbekiston bilan Fransiya o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi nishonlanadi. Demakki, mamlakatlarimiz o'rtasida allaqachon mavjud bo'lgan ikki tomonlama munosabatlarni rivojlantirish va takomillashtirish uchun imkoniyatlar yanada kengayadi.